Qur'ondagi bu kalimaga ortiqcha harf qo'shilib qo'ygan. Siz buni ko'rganmidingiz? Siz buni bilarmidingiz? Videoni oxirigacha ko'rib turing. Nima uchun bunday bo'lganini men sizga tushuntirib beraman. Zariyat surasining 47-oyatida keladi. Was-samaa banaynaha bi'aydin va inna lamusi'un. Alloh taolo bu yerda aytayaptiki, osmonni kuch-qudrat bilan barpo qildik va biz uni keng qiluvchidirmiz, deyapti. E'tibor bersangiz, bu yerdagi bi'aydiu kalimasiga ortiqcha yo qo'shilib qo'ygan. Oddiy iste'molda arablar bunday yozishmaydi, lekin mushafga mana shunday yozilgan. Arab tilida mana shunday qoida bor. Gapda agar biroz so'z yoki biror harf orttiriladigan bo'lsa, ma'no ham ortadi, ya'ni ma'no ham ziyoda bo'ladi. Bu yerda bi'aydiu kalimasi kuch-qudrat ma'nosida kelyapti va bunga y harfi orttirilyapti. Mana shu yerdagi orttirilgan bir dona harf, mana shu yo harfi Alloh taoloning cheksiz qudratga ega ekanligini ifodalab kelyapti. Video foydali bo'lgan bo'lsa, menga obuna bo'lib qo'ying, videoga like bosib qo'ying, kommentariyada o'z fikringizni qoldirib, bu videoni yaqin do'stlaringizga, birodarlaringizga yuborib qo'ying.